6x6 pikap Land Cruiser 300 talikni bir sizlarga ko'rsataman. Buyurtma asosida ham qilib beramiz. 2023 yil sotuvda, qadrdonlar. Bu полный tayinlangan. Ходовой lari усиленный qilingan. Oldida лебёдка larigacha bor. Mana bu yonib turishini qaranglar. Ichida ratsiya, hamma narsasigacha bor. Ham turishini qaranglar. 6x6 Land Cruiser LC 300. Ko'rmagan bo'lsanglar, mana e'tiboringlar markazida hamma narsasi bor. Bismillah. Sizlar xohlagan mashinaga qo'yib beramiz. 3,5 motorli. Mana hamma narsasi turibdi. Ishlashi. Hozir haydab ko'rdim, вообще гигантский bo'lib yotibdi. Turishi. Endi bu доработка qilingani uchun one of one bo'ladi. Sizlar xohlagan SUV mashinanglarga shunaqa ko'rinishda qilib berishimiz mumkin. Turishini qaranglar. Bitta baho beraverasizlar. Qadrdonlar. 6x6 Land Cruiser LC 300. Mashallohcha boshqacha ishlab qo'yganda. Snorkellarning turishini qaranglar.